Bilasizmi, рассрочка bilan avtokreditni nima farqi bor? Ikkalasi ham bank tomonidan berilsa, uni qanaqa farqi bor degan savol tug'ilishi mumkin. Yana bitta narsani eslatib o'taman. Avtomobilni boshlang'ich to'lovini qanchalik ko'p qilsangiz, shunchalik sizga foyda hisoblanadi. Avtomobil sizni nomingizda bo'ladi. Hech qanaqangi firma nomerlarida, firma nomidagi mashinani siz haydab yurmaysiz. Sizga mashinani narxi anchagina arzonga tushadi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motorsning YouTube'dagi kuzatuvchilari. Biz sizlarga shunaqangi katta yangilik tayyorlab qo'yganmiz. Bilasiz, mana shu JAC X200 modellari bizda anchadan beri sotilib kelinmoqda hamda ushbu avtomobillar, to'g'risini aytganda, yaxshigina obro'ga ega bo'ldi. Shu kungacha bizda faqat naqd yoki avtokredit to'lovi evaziga avtomobillarni xarid qilish imkoni bo'lgan bo'lsa, endilikda siz mana shu mashinalarni рассрочка ga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Рассрочка ni shartlarini hammasini sizga birma-bir tushuntirib boraman hamda, masalan, mana bu промтоварный ga nechi puldan tushadi, бортовой modelga nechi puldan tushadi, o'shalarni hammasini aytib o'taman. Undan oldin avtomobillarni qisqacha xarakteristikasi bilan sizni tanishtiradigan bo'lsam, avtomobillar, ya'ni JAC X200 larni barcha modellari 2 litrlik атмосферный dvigatel bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, hamda bularni bazasi, ya'ni mana shu бортовой holatida sizga 2 tonna 80 kilo yukni ko'tara oladi. Avtomobilni bazalari, g'ildiraklari, ichki kabinasi, hamma joyi deyarli bir xil bo'ladi. Faqatgina shu orqasida тентовка yoki mana bunaqangi ko'rib turganingizdek, mana bunaqa furgon qo'yilganligi bilan avtomobillar o'zaro farqlanadi. Xo'p, masalan, sizga бортовой ni to'lovlari haqida batafsil tushuntiradigan bo'lsam, бортовой avtomobilni boshlang'ich to'lovi, siz 35 foizini to'lagan holatda avtomobilni 24 oydan 48 oygacha bo'lgan muddatda рассрочка ga xarid qilsangiz bo'ladi. Ya'ni bunga boshlang'ich 35 foizini to'lash deganda siz 87 million so'm atrofida mashinaga boshlang'ich to'lov to'laysiz hamda 24 oyga xarid qiladigan bo'lsangiz, siz taxminan 8 million 500 mingdan to'laysiz 24 oyga oladigan bo'lsangiz. 48 oyga xarid qiladigan bo'lsangiz esa 5 million 900 ming so'mdan aylanadi. Xuddi shunaqangi boshlang'ich to'lov mana shu промтоварный modelga ham bir xil bo'ladi, ya'ni 35 foizini to'lab, uni siz 24 oydan 48 oygacha bo'lgan muddatda xarid qilsangiz bo'ladi. Mana shu промтоварный modelini agar siz рассрочка ga xarid qilmoqchi bo'lsangiz, boshlang'ich bu avtomobilga siz 96 million 432 ming so'm to'laysiz hamda uni qancha oyga olishingizga qarab, ya'ni unga oyma-oy to'lovini qilib borasiz. Masalan, buni siz 24 oy, ya'ni 2 yilga xarid qilmoqchi bo'lsangiz, har oyi siz bunga 9 million 500 ming so'mdan oylik to'lovini to'laysiz. Agarda mana shu avtomobilni 48 oyga xarid qilaman desangiz, sizga 6 million 600 ming so'mdan to'g'ri keladi. Ya'ni oyiga siz mana shuncha summadan to'lasangiz bo'ladi. Yana bitta narsani eslatib o'taman. Avtomobilni boshlang'ich to'lovini qanchalik ko'p qilsangiz, shunchalik sizga foyda hisoblanadi. Ya'ni mana shu avtomobillarni рассрочка ga xarid qilganda iloji boricha ko'proq boshlang'ich to'lov qiling, sizga mashinani narxi anchagina arzonga tushadi. Qanaqa qilib bunaqa bo'ladi deydigan savollaringiz bo'lsa, bemalol menejerlarga bog'lanib bilsangiz bo'ladi. Endi esa avtomobilni тентовый variantiga nechi puldan tushishini hozir sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Agar JAC X200 ning siz тентовый variantini xarid qilmoqchi bo'lsangiz, boshlang'ich to'lovi bunda ham xuddi shunaqa, ya'ni 35 foizi. Bu degani тентовый ga 89 million 376 ming so'm to'g'ri kelar ekan. Boshlang'ich to'lovini to'lagan holatda boyagi modellarga o'xshab, ya'ni 24 oydan 48 oygacha bo'lgan muddatda xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'p, agarda 24 oyga xarid qiladigan bo'lsangiz, 8 million 800 ming so'mdan aylanar ekan har oy to'lanadigan summasi. Agarda 48 oyga bo'lsa, 6 million so'mdan mana shu avtomobilga oyma-oy to'lab borasiz. Bilasizmi, рассрочка bilan avtokreditni nima farqi bor? Ikkalasi ham bank tomonidan berilsa, uni qanaqa farqi bor degan savol tug'ilishi mumkin. Albatta, ularni farqlari mavjud. Ya'ni siz рассрочка ga mana shu avtomobilni xarid qilayotgan paytingizda birinchidan siz sug'urta uchun pul to'lamaysiz, ikkinchidan sizdan mashinani pulini vaqtida to'lamaganingiz uchun sizdan penya undirilmaydi, ya'ni penya yozilmaydi. Bu eng asosiy joylaridan biri hisoblanadi. Xo'p, yana nimalarni aytib o'tishim kerak? Agarda siz mana shu JAC X200 avtomobilini aynan bizdan xarid qiladigan bo'lsangiz, biz sizga albatta rasman kafolat berib o'tamiz. Ya'ni avtomobil sizga 3 yil yoki 100 ming kilometr пробег lik kafolati bilan birga tegadi. Siz rasman bizdan счет справка ni olasiz hamda avtomobil 100% sizni nomingizda bo'ladi. Albatta, bank orqali olingani uchun bankni nomida taqiqda turadi xolos, lekin avtomobil sizni nomingizda bo'ladi. Hech qanaqangi firma nomerlarida, firma nomidagi mashinani siz haydab yurmaysiz. Xo'p, avtomobilni servis xizmatlari bo'yicha ham o'zimizga murojaat qilasiz. Qanaqadir запчасть laridan kamchiliklar bo'lsa yoki bo'lmasam запчасть lari, расходный запчасть lari, moylari, filtrlari, кузовной запчасть lari, nimasi kerak bo'lsa, hammasini biz o'zimiz sizga ta'minlab beramiz. Xuddi shunaqangi men boya aytib o'tgan qulayliklarimiz hozirgi kunda mavjud. Ya'ni siz China Motorsga kelasiz, istalgan avtomobilingizni, ya'ni aynan JAC X200 ga tegishli bo'ladigan bo'lsa, istalgan modelini tanlab turib, siz рассрочка ga xarid qilishingiz mumkin. Boya aytganimdaqa, minimal boshlang'ich to'lov 35% ni tashkil etadi. U yog'i esa boshlang'ich to'lovni qancha ko'p qilsangiz, shunchalik sizga foyda bo'lib o'tadi. Xo'p, yana avtomobilni xarid qilasiz, garantiyasi bo'ladi, запчасть lari bo'ladi, servis bor, hamma qulayliklari xullas mavjud. Avtomobil haqida to'liqroq ma'lumot bilish uchun bizni YouTube'dagi videolarimizni bemalol ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Batafsil ma'lumotlarni to'liq videolarda ko'rsatib o'tganmiz. Agarda to'lov haqida baribir qanaqadir savollaringiz qolib ketgan bo'lsa, bemalol bizni raqamlarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Bizni menejerlarimiz sizga to'liq to'lov ma'lumotlarini ikirdan chikirgacha hammasini to'liq tushuntirib berishadi. Agarda mana shu video sizga yoqqan bo'lsa, like hamda подписка tugmalarini bosishni unutmang hamda China Motors kanalidan uzoqlashmang. Yanada yaxshiroq yangiliklar tez kunda bo'lib o'tadi.